Это правда то, что рассказал Атачбей о твоем сыне, Эртугрул-бей? Для начала прояви уважение к еде, подданной тебе. А затем прояви уважение к моей должности Учбея. Прояви самоуважение, и тогда будут уважать тебя. Знай свое место. Каждый будет знать свое место, эмир Бахаддин. А ты должен знать, что за едой, подданной тебе, следует вести себя достойно. А теперь я слушаю тебя. Атачбей утверждает, что ты скрываешь сына от правосудия. Приведи его ко мне. Мой долг, как Учбея, соблюдение правосудия. Конечно, если весы правосудия не собьются. Я приведу сына в Сеут и предам правосудию. Вам есть что еще сказать? Довольно! Как ты смеешь вставать без дозволения? Сядь на место! Стойте! Мечи в ножны! Сейчас же! Твое упрямство, твое неподчинение станут твоим концом, Эртугрул-бей. Если к завтрашнему дню ты не приведешь мне воина Гюндуза, ты вынесешь приговор вместе с сыном и самому себе. Ertuğrul, Osmaniler ne 600 yıllık hükümran mıydı? Ertuğrul odatda televizyon dramalarda tasvirlangan afsonaviy qahramon emas, balki u haqiqiy tarixiy shaxsdir. Bu odamlar unga ergashishi juda oson bo'lgan büyük musulmon, zo'r jangchilarni, butun avlodni tarbiyalagan ustoz. 600 yil davomida jahon xaritasini bepoyon hududiga hukmronlik qilgan Usmoniylar davlati Ertug'rul ismli bir ulug' zot ekkan daraxt mevasi edi. Ertug'rul aslida kim? Uni hikoyasi qanday? Uni hayoti qanday kechdi? Usmoniylar davlatini barpo etishda uni hissasi qanday edi? Ushbu videoda biz uni shaxsiyati bilan bog'liq savollarga javob topishga harakat qilamiz. Ertug'rul o'z qabilasida mukammal tartib o'rnatishni, o'z qabiladoshlarini to'g'ri yo'lga yo'naltirishni, ularni ibratli musulmon qilib tarbiyalashni maqsad qilgan buyuk islohotchi edi. Ularga chinakam iymon urug'ini sepib, ezgu ishlarga chorlab, kelajakda ko'm-ko'k novdalari ko'p bo'ladigan nihollarni ekishni xohlardi. Uni faoliyati natijasida Usmoniy imperiyasi qariyb 600 yil davomida ulkan hududga hukmronlik qilgan buyuk davlatga aylandi. Ertug'rulni kelib chiqishi. Ertug'rul va barcha Usmoniy turklari o'g'izlarni Kay qabilasidan bo'lgan. Ko'pgina arab islom manbalariga ko'ra, turklar Yofas ibn Nuhni avlodidan hisoblanadi. Ularni asl vatani Markaziy Osiyodagi Turkistondir. Turk tilida Ertug'rul so'zi ikki so'zdan tuzilgan. Er va Tug'rul. Er erkak, jangchi yoki jasur. Tug'rul esa burgut, yirik yirtqich qushni anglatadi. Bundan kelib chiqadiki, Ertug'rul ismini ma'nosi quyidagicha bo'ladi. Odam burgut, jangchi burgut yoki jasur yirtqich qush.
Смотри, я привел тебе храбрых воинов Каи. Добро пожаловать. Как тебя зовут, храбрец? Меня зовут Алибей. Отец называет меня Идебали. А вас? Эртугрул. Вы достойны своего имени. И что же означает мое имя? Оно упоминается в тюркских книгах-словарях. Это хищная птица. А если добавляется «эр», означает «храбрая воинственная птица». А ты придал этому имени новый смысл. Теперь это значит «храбрый воин». Брат Али, мое тоже объясни. Меня зовут Бамси. Не на каждый вопрос нужно отвечать, брат Бамси. Если сегодня останетесь у нас ночевать, я дам тебе ответ. Какой ты молодец. Ertug'rulni kelib chiqishi Oğuz türklarini Kay qabilasiga borib taqaladi. Kay sözü küç ve kuvvetki ege bolgan şahs degan ma'no anglatadi. Kay qabilasini ramzi ikki o'q ve kamondan iborat. Oğuz qabilalari 24 qabiladan iborat bo'lib, ular 3 beylik, kun, oy, yulduzga bo'lingan. Ular bunday nomlarni Oğuz xonning 3 ta to'ng'ich o'g'lini ismlariga ko'ra olganlar. Bu qabilalar bozuk deb ham ataladi. Rivoyatlarga ko'ra Oğuz xon o'z zafarlarini o'g'illari o'rtasida taqsimlagan chog'ida 3 qismga bo'lingan kamon to'ng'ich o'g'illariga tegadi. Shuning uchun ularni qabilalari bozuk, parchalash, sindirish deb nomlanadi. Kichik o'g'illariga esa uchuk, uch o'q qabilalari deb ataladi. Kun amirligi 4 qabilaga bo'lingan: Kai, Bayat, Alkayevli va Karayevlilar. Ertug'rulning otasi kim bo'lgan? Ertug'rulning otasi kim bo'lganligi haqida ikki xil fikr mavjud. Ba'zi tarixchilarga ko'ra bu Sulaymon shoh bo'lgan, boshqalari esa Gunduzalp ekanligini aytadilar. Keyingi tarixchilarning ba'zilari Ertug'rulning ajdodi aynan Gunduzalp ekanligini aytadilar. Bu tarixchilar Sulaymon shoh tarixda faqat Anadol fotihlaridan biri deb da'vo qilishadi. Aynan shu fikrni Usmon ibn Ertug'rul davrida zarb qilingan tangalar tasdiqlaydi. Ularga Ertug'rul va uni otasi Gunduzalp nomi bilan o'yib yozilgan. Bu tangalar hozirgacha Istanbuldagi Topkapi tarixiy muzeyida saqlanmoqda. Tangalarni oldi tomonida Usmon ibn Ertug'rul zarb qildi. Alloh uni asrasin deb yozilgan. Orqa tomonida esa Usmon ibn Ertug'rul ibn Gunduzalp zarb qilgan deb yozilgan. Ertug'rulning ajdodlari haqidagi bu kelishmovchilik e'tiborimizni shunday muhim bir jihatga qaratadi. Ertug'rul o'z vaqtida mashhur shaxs bo'lmaganki, tarixchilar uni nasabnomasi va tarjimai holini o'rganishga alohida e'tibor qaratmaganlar. Agar Usmoniylar davlati shunday büyük davlatga aylanmaganida va uni avlodlari butun dunyoga hukmronlik qilmaganida kimsa Ertug'rulni eslab uni shaxsiga e'tibor qaratmagan bo'lardi. Rivoyatlarga ko'ra Ertug'rulning otasi Kay qabilasini bey taxtiga o'tirgach, u ajdodlarini barcha g'oyalarini meros qilib olgan va barcha turkman qabilalari tutgan yo'lidan borgan. Farzandlarida ham ota-bobolarida bo'lganidek martlik, dinga muhabbat, mazlumlarni qo'llab-quvvatlash istagida tarbiyalagan. Ayni paytda uni qabilasi Ahlatda o'z yo'lida hamma narsani supurib tashlagan mo'g'ullardan xavfsiz yer izlab yurardi. Ertug'rulning tug'ilishi. Ertug'rul taxminan 1191-yilda tug'ilgan. U ota-onasi va 3 aka-ukasi bilan ulg'aygan,
Lekin u qardoshlaridan yetakchilik fazilatlari bilan ajralib turardi. Qat'iyat, martlik, olijanoblik va boshqa fazilatlari Ertug'rulni aka-ukalaridan doimo ajratib turardi. Ertug'rulni uylanishi. Ertug'rul 1227-yilda Halima Sultonga uylandi. Mashhur rivoyatga ko'ra, Halimaning otasi Saljuqiy sultonlaridan biri bo'lgan. Kay qabilasini tarixida va Usmoniylar davlatini barpo etilishida Halima Sulton muhim rol o'ynaydi. U eri Ertug'rul G'oziy qabila boshlig'i bo'lganidan boshlab har taraflama uni qo'llab-quvvatlagan. Chunki Halima Saljuqiylar sulolasiga tegishli saroylarda tarbiya topgan. Keyin u Kay qabilasini beylik chodiriga ko'chib o'tdi va u yerda onasi Hayma, eri Ertug'rul va otasi bilan yashadi. Tarixchi Ashk Pasha o'zini Al-Havlayat Al-Usmaniya kitobida keltirishicha, Halima Sulton xayriya jamg'armasi tashkil qilgan. Ushbu jamg'arma davlatga yordam ko'rsatish maqsadida tuzilgan ayollarni xayriya tashkiloti edi. Yurtdizlar. Kay qabilasi Balx shahri yaqinidagi yerlarda yashagan. Bu yerda paydo bo'lgan Chingizxon qo'shinlari Sulton Aloviddin Xorazmshohni bu yerlardan quvib chiqardi. Qolgan aholi esa har tarafga tarqaldi. Hukmdorlar va boshqa odamlar bilan birga bu joyni tark etganlar orasida Ertug'rulni otasi ham bo'lib, u Saljuqiylar davlati tomon yo'l olgan. Bu safarda unga ko'p odamlar ergashdi. Ertug'rulning otasi Saljuqiylar davlatini qudrati va kofirlarga qarshi qanday kurashayotgani haqida anchadan beri bilardi. Shuning uchun u Saljuqiylarni tanlagan. Keyin ular fikrini o'zgartirib Halabga, ya'ni janubiy g'arbiy tomonga ketishga qaror qilishdi. Ammo musulmon davlatlari o'rtasida yuzaga kelgan nizolar va salibchilarni hatto Ayyubiylar davlatini ichiga kirib borishi sababli u Kay qabilasi bilan birga ortga qaytadi. Ular hukmdor Nasiruddin Artuk boshchiligida Axlatdan 200 km uzoqlikda joylashgan Mardindan qaytgan chog'larida Arslon 6-chi ulardan Mo'g'ul qo'shinlariga qarshi yordam so'raydi. Bu vaqtda Ertug'rulning otasi Jobir qal'asi yonidagi Furot daryosidan o'tayotgan chog'ida oti bilan birga daryoga g'arq bo'ladi. Bu taxminan 1229-yil edi. Otasining vafotidan keyin Ertug'rul otasi boshlagan yo'lini qabilasiga xavfsiz joy izlab davom ettirmoqchi bo'ldi. Biroq uning akalari o'zlarini tarixiy vatanlariga qaytishni orzu qilib, u yerda tinchlik topib, qabilani qon to'kilishidan qutqarish niyatida edilar. Как я могу после всего попросить тебя остаться, сынок? Как же смирится моё сердце, если ты уйдёшь? Да поможет Аллах тем, кто остаётся. И тем, кто отправляется в путь. Аминь. С вашего позволения. Отправляюсь в Ахлат посмотреть новые места для нашего стойбища.
перед тем, как уйти, хочу еще раз попросить тебя остаться, брат. Слишком поздно, брат. Разве мясо отделится от ногтя? Пускай наши дети также вместе растут в шатре нашего отца, как и мы с тобой. У нас уже не осталось ни общей надежды, ни мечты, брат. Вы перешагнули через наши надежды, мечты. Вы разорвали ту тонкую нить, которая объединяла нас всех. Отныне общим между нами остаются лишь наши воспоминания. А нам остается лишь тешить себя ими. Аллах тебе в помощь. Брат. Благослови. Благословляю. И ты тоже благослови, брат. Благословляю. Qadrli Anadol. Hozirgi vaqtda Anadol O'rta Yer dengizini sharqida, ya'ni Turkiyaning Osiyo qismida joylashgan zamonaviy Turkiya hududi aytiladi. Islom olami bo'ylab tarqalib, yo'lidagi hamma narsani supurib tashlagan Mo'g'ul qo'shinlarining paydo bo'lishi Turkiston va Afg'onistonda yashagan juda ko'p Osiyo turklarini g'arbga ko'chib ketishga sabab bo'ldi. Dehqonlar va boshqa oddiy odamlar Mo'g'ullar bosqinidan imkon qadar g'arbga chekinishdi. Mo'g'ullardan qochgan turklar yetib kelgan hududlar orasida Anadol ham bor edi. Natijada mintaqadagi turkiylar soni sezilarli darajada oshdi va ko'chmanchilarning asosiy qismi musulmon turklar tashkil etganligi sababli Anadol musulmonlar yurtiga aylandi. 13. asrda Saljuqiylar sultonligi va Vizantiya imperiyasini cho'kishga olib kelgan notinchlik va tartibsizliklar ostida qoldi. Buni oqibatida ikkala davlat, ayniqsa 1204-yildagi 4. salib yurishidan keyin Vizantiyani salibchilar tarafidan ishg'ol qilinishi ancha zaiflashtirdi. Ayni paytda Saljuqiylar davlati tanazzulga yuz tutdi. Mo'g'ul qo'shinlarini doimiy yirtqichi bosqinlari tufayli hokimiyat turkman qabilalariga soliqlar o'rnatgan. Bu vaqtda Mo'g'ullar katta hujumga tayyorgarlik ko'ra boshladilar va o'z qo'shinlarini Kichik Osiyoga yubordilar. Paytda O'g'uz qabilalari boshchiligidagi deyarli barcha turkman qabilalari Anadolga, Vizantiya imperiyasi chegaralariga ko'chib o'tdilar. Ertug'rul ham o'ziga qo'shilgan qabilalar bilan birga Axlat va Vizantiya imperiyasi o'rtasida joylashgan Erzinjonga yo'l oldi. Keyinchalik Vizantiya imperiyasining chegarasi Anadolni janubiga safar qildi. Ertug'rul qabilasi bilan ketayotganda uzoqdan kelayotgan jang ovozlarini eshitdi. U o'sha joyga yo'l oldi va bir-biri bilan jang qilayotgan ikki qo'shinni ko'rdi. Jangchilari bilan tog' cho'qqisiga chiqqan Ertug'rul bir muddat jang manzarasini kuzatib turdi. Jang qilayotgan qo'shinlarni biri zaiflashib borardi. Agar ularga yordam berilmasa, mag'lub bo'lishi va yo'q qilinishi aniq edi. Ertug'rul odamlari bilan maslahatlashib, jangda mag'lub bo'layotgan qo'shinlarga yordam berishga qaror qildi. U o'zini jangchi otliqlari bilan birga mag'lubiyatga uchragan qo'shinga yordamga shoshildi va g'oliblikni qo'lga kirita boshlaganlarga tezlik bilan hujum qildi. Ertug'rul yordamida bu qo'shin o'sha jangda g'alaba qozondi. Natijada mag'lubiyatga uchragan qo'shinga qo'shilib, g'alabasini ta'minladi.
Agar bu kutilmagan yordam bo'lmaganda, dushman o'sha qo'shinni butunlay tormor etgan bo'lardi. Jang yakunlanib, yakuniy g'alabadan so'ng Ertug'rul Sultan Aloviddin Kekubat boshchiligidagi Saljuqiylar davlati qo'shiniga yordam berganini bildi. Xo'sh, Ertug'rul va Saljuqiylar kimlarga qarshi kurashgandi? Bu haqida turli rivoyatlar mavjud. Birinchisi, Ertug'rul va Saljuqiylar Xorazm shohlariga qarshi jang qilgan va bu jangning nomi tarixga Yassichaman jangi deb kirgan. Ikkinchisi, Ertug'rul va Saljuqiylar Vizantiyaliklarga qarshi kurashgan. Uchinchisi, Ertug'rul va Saljuqiylar Mo'g'ullarga qarshi kurashgan. Shuningdek, ba'zi tarixchilar Ertug'rul bu jangda umuman qatnashmaganini aytadilar. Birinchidan, agar Saljuqiylar va Xorazm shohlar o'rtasidagi jangda Ertug'rul qatnashganda, u Xorazm shohlar tarafidan joy olishi mantiqan to'g'ri bo'lardi. Ikkinchisi, 1204-yildan 1261-yillar davomida Konstantinopol salibchilar tarafidan ishg'ol qilingan va Vizantiyaliklar o'sha vaqtda musulmonlarga qarshi jang qilishga quvvatlari bo'lmagan. Uchinchidan, o'zi mo'g'ullardan qochib omonlik istagan odamni tanimagan, bilmagan jangda mo'g'ullarga qarshi jangga kirishi mantiqan to'g'ri kelmaydi deya da'vo qilishadi ba'zi tarixchilar. Yordam uchun mukofot vatan. Ertug'rulning sharofati bilan qo'lga kiritilgan bu buyuk g'alabadan so'ng Saljuqiy sultoni Aloviddin va Ertug'rul o'rtasida yaqin do'stona munosabatlar rivojlandi. Shundan so'ng Ertug'rul qabilasidan bo'lgan odamlar Koniyadagi Saljuqiylar davlatiga bo'ysundilar. Umuman olganda, o'sha paytda Saljuqiylar sultoni Aloviddin Kekubat Ertug'rul beyga davlat chegaralarini himoya qilish uchun Anadolu'ni g'arbida Belijik hududidagi Vizantiya imperiyasi bilan chegaradosh Sog'utdan kichik bir yer ajratdi. Ты прибавил земли к моим владениям и силы моей армии, пока меня окружают предатели, Эртугрул Бей. Сейчас я хочу вручить тебе этот указ в присутствии всех. Доверяю тебе и твоему роду замок Караджахисар, Сюгют и даже Доминич, которых не удостаивались ни одни бей и эмиры. Береги их. Даже если я умру, завоеванные тобой земли будут твоими. Знаю, что ты и твой род принесете славу, силу и мир этим землям, а также нашему государству. Да поможет вам Аллах, Эртугрул Бей. Аминь, мой султан. Shunday qilib, Ertug'rul o'z qabilasi bilan birga vatanini topdi. Ular Anadolu'ni shimoli-g'arbiy qismiga joylashtilar. Ma'lumotlarga ko'ra, bu voqealar 1231-yilda sodir bo'lgan. Shuningdek, sulton Ertug'rulga turkchada chegaralarni qo'riqlovchi degan ma'noni anglatuvchi Uchbey unvonini ham bergan. Unga Saljuqiylar davlati chegaralarini Vizantiyaliklar va boshqa bosqinchi hujumchilardan himoya qilishni ishonib topshirilgan. Ертугрул отныне вождь на границе моего государства.
Sultan Ertuğrul'ga meros qilib bergan yerlarni umumiy maydoni turli manbalarga ko'ra 1000 dan 2000 kvadrat kilometrgacha. Shunday qilib Ertuğrul'ning o'g'li Usmon G'oziy tomonidan asos solingan va qariyb 600 yil davomida bo'lgan Usmoniylar davlatini poydevoriga ilk tosh qo'yildi. Yarim asr davomida uch bey lavozimida bo'lgan Ertuğrul o'z hududini 4000 kvadrat kilometrgacha kengaytira oldi. U 1281-yilda 90 yoshida vafot etgan va Vizantiyadan fath qilingan o'z uch beyligini markaziga aylangan So'g'ut shahrida dafn etilgan. So'g'utga ko'chishdan so'ng Ertuğrul'ni vatan topish orzusi nihoyat amalga oshdi. U yerda o'zi va xalqi tinch osoyishta yashashlari mumkin edi. Bunday orzuni amalga oshirgan odamni faqat tabriklash mumkin. U oldida butun dunyo ochiq bo'lgan odamga o'xshaydi. Inson uchun bu haqiqiy baxt. Uni narxini faqat o'z xavfsizligiga haqiqiy tahdidni his qilganlargina tushuna oladi. Axir Ubaydulloh ibn Mihsan al-Ansoriy al-Hatmiydan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: Aytish mumkinki, sizlardan biringiz tongni xotirjam yurak bilan, yaxshi soliq va kun uchun yetarli miqdorda oziq-ovqat bilan ottirishi, go'yoki butun dunyo unga ushalgandek bo'ladi. Ko'rinib turibdiki, Ertuğrul bu vaqtda Anadol chegarasiga joylashdi. Garchi bu ba'zi rivoyatlarda zid bo'lsa-da, u kichik Osiyo hududidan o'tganda yuqoridagi voqea, jangda ishtirok etish shu vaqtda sodir bo'lgan. Ertuğrul'ni Alauddin Kekubat bilan bevosita uchrashuv ham shundan keyin sodir bo'ldi. Sultan Ertuğrul haqida eshitgandi va uni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lib, unga yer sovg'a qildi. Keyinchalik atiga 400 chodirdan iborat bo'lgan va erkak yo ayolni hisobga olgan holda 4000 kishidan oshmaydigan kichik Kay qabilasi Ertuğrul boshchiligida mustaqil bo'ldi. Shunday qilib Ertuğrul davlat qurilishidagi ilk poydevorni qo'ydi va qabilaviy tuzumdan to'laqonli davlatga o'tish yo'lini tayyorladi. Bu reja doirasida u So'g'ut maydonini 1000 dan 4800 kvadrat kilometrgacha kengaytirdi. Ertuğrul qishda So'g'utda istiqomat qilgan, chunki u iqlimi issiq shahar edi. Bugun esa bu shahar Ertuğrul, uni rafiqasi Halima va ba'zi o'g'illari ko'plab taniqli Kay jangchilari qabrlar bilan mashhur. So'ngra Ertuğrul Domanichni fath qilgach, bu shahar Kay qabilasini yozgi qarorgohiga aylandi. Наши разведчики, бей. Они видели у границы дружины монгольских нукеров. Hijriy 656, milodiy 1258-yilda Mo'g'ul xoni Xulagu Abbosiylar xalifaligini poytaxtini vayron qildi va islom ummatini qismlarga bo'lib tashladi. O'sha paytda musulmonlar nihoyatda zaiflashgan, ko'plari o'ldirilgan, boshqalari qochib dunyo bo'ylab sarson bo'lishgan. Musulmonlar xalifasi ham mo'g'ullar tomonidan o'ldirilgan. Aynan shu kuni Xulagu Bag'dodni vayron qilgandi. Ertuğrul'ning o'g'li Usmon So'g'utda tug'iladi. U keyinchalik kuchli musulmon davlatini barpo etadi.
Na Moğullar, na Evropalikler bu bola kelecekte Müslüman ummatını tırıltırışını ve her kanday düşmanını daf kıla oladigen, oşa payttaki en kudretli imperiyaga aylanışı mümkün bolgan davlatını kuruşuda güman ham kılışmazdı. Usmon otası bilan jang qilganida jang maydonlarida ko'rsatgan sarkardalik faziletlardan tashqari katta bilim va tasavvufga sodiqligi bilan ham ajralib turardi. Shuning uchun Ertug'rul Usmonni jihod ruhida tarbiyalash, kamondan otish, ot minish va qilichbozlikni o'rgatish uchun bir qancha jangchilarga topshirgan. Usmon shu ruhda ulg'aydi. Harbiy ishlar bilan birga Shayx Edebali al-Kirmoniydan İmoduddin Mustafa ibn İbrahim'dan ilim olgan. Usmon undan shunchalik ajralmas edi ki, ba'zida shayxni uyda tunab qolardi. Usmon ruhoniylar va haqiqiy murshidlarni juda yaxshi ko'rardi. Shuning uchun u Shayx Edebalini dini va ma'muriy maslahatchisi qilib tayinlagan. Ertug'rul G'ozi o'g'li uchun uzoq va qimmatli vasiyat qoldirgan. Bu vasiyatda Usmonni Alloh taoloning avliyosi, xususan Shayx Edebaliga g'amxo'rlik qilishga undagan. Bu vasiyatnomaning matni saqlanib qolgan va bugungi kunda Ertug'rulni qabriga yozilgan. Bu o'rinda Ertug'rul vasiyatnomasidan bir parchani keltiramiz. Qara o'g'lim, balki sen menga azor berarsan, lekin hech qanday holatda ham Shayx Edebalini xafa qilmaysan. U bizning sulolamiz uchun nurdek. Uni tarozilari bir dirhamga ham xato qilmaydi. Sen menga qarshi bo'lishing mumkin, lekin hech qachon Shayx Edebaliga qarshi bo'lma. Agar sen menga qarshilik qilsang, men g'amgin bo'laman. Bir o'zim azor chekaman. Agar shayxga qarshi chiqsang, mening ko'zlarim senga qaramaydi. Qarasa ham seni ko'rmaydi. Men bu so'zlarni shayx uchun emas, balki sen uchun yozmoqdaman. Bu so'zlarimga e'tibor ber. Ulardan saboq ol va ular senga vasiyatim bo'lsin. Safarlarning nihoyasi. Janglar bilan to'la uzoq umrdan so'ng Ertug'rul shu qadar qaridiki, suyaklari tanasini ko'tara olmay qoldi. Lekin farzandlari u boshlagan ishni davom ettirib, butun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishgan. Ayniqsa o'g'li Usmon jang maydonlarida o'zini yaxshi ko'rsatdi. Shunday qilib Ertug'rul butun umrini janglarda Alloh taoloning dinini yuksaltirishda o'tkazdi va buning uchun g'oziy laqabini oldi. Turk manbalarida aytilishicha Usmoniylarning ajdodi uzoq umr yashab, 1281-yilda 90 yoshlar atrofida vafot etgan. Estoy viendo Concilia, un serial turco histórico, se llama Ertugrul. Búsquenlo para que lo vean, Ertugrul. Ben dedim, sıçtı bana şeyi, Ertuğrul değildir işte. Bu pezi... Arıyar Bey, ey Allah'ın kurban, ey Allah'ın kurban. Ey canım benim. Yüzü kapanıyor mu dedi? Arıyar Bey. Ha? Buraya ya, şerefsiz köpek, noktaya bak. Bak, senin gibi dayının Allah belasını versin. Fatih, o karı var ya, o karı, karı yaptırıyor ona da. Karısı öldürttün üstad, şerefsiz bunları. Her senin
Kahvenin sapını severim ben. Kelleye! Kız ben seni tutturacağım seni. Beklersen elik mi bu oğlum? Lakin uhulet ve suhulet ile değil, gümbür gümbür, oğul